Salom do'stim. Holing qalay? Bag'ring to'lib turibdimi? Seni yaxshi ko'rgan do'stlar bari yaxshi yuribdimi? Uzr, yo'qlab kela olmadim. So'nggi bir necha kun do'stim. Rahmat senga bu hayotda, sen borliging uchun do'stim. Sen doim chorlaysan tilsiz yaxshilikka hammamizni. Aslan o'zing uchun emas, ko'zlab bizning foydamizni. Ba'zan qor va ba'zan yomg'ir, ba'zan bo'ronda qolsang-da, o'z joyingda doim hozir va sobitsan vazifangda. Men aqlimni tanibmanki, elda noming ehson quti. Biz hammamiz bunda mehmon, sen dunyoda mezbon quti. Bilmaganlar aytar seni muhtoj, ehtiyojmand quti. Aslida biz senga muhtoj. Sen dono, donishmand quti. Yugur tirikchilik changaliga olmish bizni. Bir sen beg'am kuzatasan bu o'tkinchi dunyomizni. Uzr, seni do'stim deya sensirab yotibman hatto. Men sendan qancha kichik. Yoshing bobomdan ham katta. Qancha podsho, qancha vazir, qancha tuzumlarni ko'rding. Bari go'rga ketdi oxir. Mangu yashab bir sen qolding. Mo'min borki talpinadi doim senga ehsonlarga. Boqiy jannat sari qadam va imkonsan insonlarga. Goh yoningdan boshim egib, o'tdim chekib hijolatlar. Bori budim kartada yo cho'ntakda naqd pul yo'q paytlar. Sen hech qachon va hech kimga ber deb ta'ma qilmagansan. Ikki dunyo orasida savob tashib tinmagaysan. Kimlar o'tdi, kimlar hayot. Xotirangda har biri bor. Peshonangda qancha yaxshi insonlarning qo'l izi bor. Bu ehsonlar mushtoq boqqan har bir qora ko'znikidir. Illo olganimiz emas, berganimiz biznikidir. Bugun zamonga hamnafas kelding ko'hna yoshing bilan. Tolma ezgu xizmatingda.